Najot. Hali ham uxlab yotibsanmi? Tur. Kiyimlaringni tayyorlab qo'ydim. Dazmol qilib qo'yganman. Qiladigan ishlarim juda ham ko'p, bilasanmi bugun? Nima qilishim kerak? Bozorga borishing kerak. Tur. Oyim aytdilar-ku, quruq mevalarni olib chiqib qo'yarkansan. Xo'p. Oyim qilyaptilar. Alo, Labi oyi? Ha, mana turdi. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Halima xolamga chiqarkansan, sarpa qutilarni olib chiqarkansan. Bor. Men chiqmay, opa. Nima, men chiqamanmi? Katta qutilarni men ko'taramanmi? Men sarpamga emas, seni sarpingga. Meni to'yim bo'lyaptimi? Xo'p, ertalabdan bunaqa shovqin to'polon qilib tashamang. Nima baqirasiz? Erkalab sal bunda shirinligimni qarang. Mana keling, mana buni qarang. Shirinligini qarang. Shohruxxon bu yotibdi. Qo'ygini, ko'p gapirmasdan bor. Tez olib chiq. Sizchi shohlarga muomala qilgandek qiling menga. Xo'p, bo'ladi. Bitta ukizmi? Xo'p, bo'ladi, ukajonim. Olib chiqa qoling. Yaxshi dam oldingizmi? Ana qo'lingizda apelsin so'klari qani? Voy. Mazzami senga? Bor, yo'qolgin. Yuzingni yuvib, uyqung ochiladi. Xo'p, rahmat. Tush ko'ryapman deb o'ylamma. To'xta, birinchi gapimni eshit. Xo'p, yuz qo'lingni yuvib, Halima xolamkiga chiqib narsalarni olib chiq. Men chiqmayman demagin. Xo'p. Bora qol. Xo'p. Halima xola. Shaydo. Siz Ochilib ketibsan. haligi ishingiz bormidi? Ha. Halima xolamni so'rab chiqdim. Oyim uydalar. Oyi? Yaxshimisan o'zing? Ha. Keluvmiding? Keluvdim. Baxtlimisan? Juda ham baxtliman. Kamiga homiladorman. Tabriklayman. Oyi? Ha. Oyi. Najot kelibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni so'rayapti. Onam qanaqadir qutilar nimadir etuvdilar. Ha. Sevinch. Labi. Qarani ko'rpalarni olib chiqib ber. Bora qol. Podvalda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir. Rahmat. Qarash boraymi? Yo'q, shart emas. Xo'p. Alo. Shahnoza. Alo, Shahnoza. assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chiq, men keldim. Voy, keldim. Ha, tabriklab ketay dedim. Chiqa olmayman. Uyda qaynonam borlar, voy. Ertaga ishxonada tabriklarsiz. Hayyoy, endi bilasan, u issig'ida tabriklagan yaxshi. Shuning uchun chiqa qolgan. Yo'q, Kamol aka, keting. Hozir oyjon chiqsalar o'ldiradilar. Nima deb o'ylashadi? Ha, ishxonadagi boshlig'im deysan. Nima derdi? Shahnoza. Bo'pti, Kamol aka. Bo'pti, keyin Ha, gaplashamiz. bo'pti. Labi oyjon. Bola. Ha, Bu yoqqa kelgin. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Senga bitta iltimos bor. nima? Ana uy bor, qo'shninglar.
Ayubnikimi? Ha, Ayubnikiga. Hozir. Men buni olib kirib berasan, xo'p? Xo'p. To'xtab tur, hozir yana bitta narsa beraman. Alo. Sora, Xo'p, qayerdasan? Poliklinikaga chiqibsan. opa, men Kamol akamning ketidan keldim. Qayoqqa kelding? Gul oldilar. Hozir bitta xonadonga kelib, gul bilan konvert berdi. Bitta bolachadan kirg'izib yubordilar. Nima? Menimcha bu ana o'ynashini uyi bo'lsa kerak. Menga qara, Sora. Eshityapsanmi? Ha, eshityapman. Janjal to'polon qilib yurma. Menga lokatsiya tashi, hozir boraman. Qaysi tomonda? Opa, bizaga yaqin. Lokatsiya tashi. Xo'p. Yaxshi qiz, nima qiling, kutib turaymi yo tushasizmi mashinadan? Aka, ozgina kutib turing, pulingizni beraman. Hozir. Sizlarga berib yuborishibdi. Kim berib yubordi o'g'lim? Bitta amaki qora mashinada. Kim ekan? Ketib qoldim. Ketdimi? Kim? Ayib chiqadimi? Yo. Ayub bir pas turib chiqadi, xo'p. Keyin kelgin, xo'p. Bora qol. Shahnozi. Shahnozi. Labi oyijon. Shahnoz. Ho, Labi. Qarang, siz tug'ilgan kuningizga gullar, pullar, sovg'alar berib yuborishibdi, qarang. Voy, kim beradi? Bilmayman. Qani? Qarindoshlaringiz emasmi, mabodo? Yo'q, meni qarindoshlarim yo'q, bunaqa pul beradigan oyijon. Oho, ko'p pul berib yuboribdi, qarang. Gullar berib yuborishibdi. Kelolmay qolganlar berib yubordimikin, ha? Kecha xafa qilib qo'yuvdim sizni. Xafa emasman. Ha, mayli. Pul kerak edi o'zi. Najot. O, Bolamni uxlatdim. Shunda yoniga chiqib qarab tur. Yonida o'tirib tur. Xo'p? Xo'p. Bor tur, uyg'onib qolmasin. Sizni bolangiz bomba otsa ham uyg'onmaydi. Mana buni qarang. Yana nima? Zaxiraga ko'ryotdim tillani. Voy. Qalay? Avval opangga olib bergin, keyin Voy. zaxiraga olib berasan. Hech narsa podarka qilmadim hali. Opa, har bolangiz tug'ilgan kuniga tilla oldirasiz. Shuncha tillangiz bor. Xo'sh, nima demoqchisan? Xotinchangizga brilliant olib berib, opangizga tilla olib berar ekanmisiz? Ertaga uylanib olgandan keyin kech yuborar ekansan-da-ya? Meni sevasiz, rashk qilishingizni qarang. Hech ham-da. 3 ta olamiz. Oyimga, sizga, ki oxirida zaxiraga mayli. Shunaqa bo'lsin. Shunaqa bo'ladi. Bo'pti, bor. Xo'p, Oyim ham hozir yarim soatda kelib qoladilar. Tur. Mashinang kaltini berib tur. Bir ro'ga ko'chaga chiqib kelaman. xo'p, oyim yarim soatda kelsangiz, qachon kelasiz? Men 20 minutda kelaman. A unda o'zingizlar qarar ekansizlar-da. Sen tur, qarab tur. Kalit topib chiqaymi? Xo'p, haligi stenkani ustida turibdi. Xo'p, hozir. Opa, anu tillachi tanishingizni nomerini bering. Xo'p. Unda ham arzon edi-yu, adashmasam tillalari. Men nomimdan borur. Arzon qilib berishadi. Anu katta pulting qani? Nega bunga o'tib olding? Sindirib qo'ydim. Bilasiz, asabdan o'tiraman. Sen jiddiroqmisan? Palon pul tursa pul tilayam. Xo'p, bo'pti, bora qoling. Men yo'qotib qo'ysam-chi buni? Endi shuni ham yo'qotmassiz. Shu qoldi o'zi. Qanaqa ochib yopaman mashinamni? Bilmadim, xullas, bo'pti, bor bolaga qara. Xo'p.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Habib, yaxshimisan? Yaxshi. Xo'sh. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Eshitaman. Dadam senga bergan uylar, dala hovli, bobomdan qolgan mashinani o'zimga qaytarishing kerak. Qarab tursam, sen o'zingga to'q oilada katta bo'lgansan. Bizani pullar senga kerak yo'q. Bu narsani otangizga men aytdim. Bu yerda qo'yimning nomimga o'tkazishdi. Muhtoj oilalarga bering undan ko'ra dedim. Ko'nmadilar. Mana endi siz kelib turibsiz. Men ham muhtoj oila qidirib o'tdim. O'zingizga o'tkazib berganim yaxshi. To'g'ri ukajonim. Nima qilasan? Qachon vaqting bor? Xohlasangiz bugun borib o'tkazib beraman. Yo'q. Meni navbatda turishga tobim yo'q. Meni advokatim senga qo'ng'iroq qildi. Tushunganing uchun rahmat. Yaxshi. Yaxshimisan? Mashinani olib keldim. Olib kelding? Ha, kalta ichida. Mana bu mashina kimniki? Sening ishing bo'lmasin, bor, ketaver. Yaxshi narsa ekan-da. Aha. To'xtay, olib borib qo'ying meni ham. Hamma mashinani yuvib bersam nech pul berasiz? Sen mashinani yuv, men emas. Senga hali pul ham berishim kerak. Suvni unaqa sepmaydi. Bunda sepadi. Tushundingmi? Mana bunda qilib yuvadi. Mana bunda. Keldingizmi? Nima bo'ldi? Kamol akam ozgina turdi-da ketdi. Menimcha o'sha o'ynashini uy bo'lsa kerak. O'sha o'g'li bor-ku, video jo'natgan Ada deb. Ishxonada ham ko'rgandim. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Aniq shunaqa. Bo'lmasa kim gul bilan pul berib yuboradi? Konvert berib yubordi, ko'zim bilan ko'rdim. Sora, hozir kirsak boshqa uy bo'lsa-chi? Boshqa xonadon bo'lsa-chi? Sen o'ylab yurgan odam bo'lmasa-chi? Tanishi ishxonadagi kimnidir bo'lsa, uyalib qolamiz u hozir. Ishxonada kimnidir bo'lsa, ishxonada bermaydimi? Oilalar ham ishxonada tarqatadi. Nimaga uyga olib kelib berish kerak? Xo'p, olib kelar ekan, nima uchun o'zi olib kirmayapti? Nimaga kichkina boladan berib yubordi? Ko'zim bilan ko'rdim. Siz nima menga ishonmayapsiz? Nimagadir yuragim taka-puka bo'lib ketyapti. Agar aniq shu bola o'zini bolasi bo'lsa-chi? Sora, unaqa emas. Sen yana noto'g'ri tushunyapsan. Xo'p, hozir kirsak, boshqa odam chiqib kelsa, uyalib qolmaymizmi? Yana akamda sen ham, men ham gap eshitmaymizmi? Agar boshqa odam chiqsa, u bu kimda so'raganda, adashib kelgandek bo'lamiz-da, indamay chiqib ketamiz. Agar o'sha o'ynashi bo'lsa, keyin men sochini bittalab yulaman. Xo'p, yurchi. Ish qilib sharmanda bo'lmaylik. Yig'lab ketadigan Sora yo'q. Ahmoq bo'lganim yo'q. Yig'lab ketmayman. Xo'p, qani boraylikchi. Kim kerak? Opa. Shu bola. Oying qani? Oying chaqir bor. Oyingni chaqir.
Qanoying. Shu o'sha bola. Shumida aniq? Ha, Kamol akam telefoniga video jo'natgan. Qanoyi. O'ynashini bolasi, Kamol Oyini akam chaqir bolasi. menga, qanoyisi buni. Ha, kelinglar. Kimsizlar? Kelinglar. Qizingiz qani? Qizingizni qizim? chaqiring menga. Qaysi Sizni qizim? qizingiz meni erim bilan yuribdi. Meni qizim yo'q, kelinim bor. O'sha Gapingizni keliningiz o'ylab unda. gapiryapsizmi? Yo'q-e. Chaqiring bu yoqqa ko'rsataylik mana shu bolani onasimi? Shahnozaxon, Voyjon, Hali bumidi? Sen hali akam bilan yuribsanmi? kim akangiz bilan Mana yuribsiz? aytyapti. Nega tuhmat Necha qilyapsiz? marta Tuhmat tuhmat qilyapsiz? Men to'y bo'linglar. Mashinada qolsin, tushundingmi? Yana bir marta erim yonida Chek bor. Avval gaplashib olish kerak. Bor yo'qol, chek. Bo'ldi, qayl. Yo'qol. qarab tursin. Shirin tursin. Tushunmadim. Nima deyapti bular? Bilmayman, oyijon. Bu xo'jayinimizni xotini bo'ladi, Qani oyijon. meni o'g'limmi? Ikkinchi xotini bor deb o'zingiz Yo'q, shunaqa ishlar oyijon, qilib yuribsizmi? tuhmat qilyapti menga. Men yurmayman bu bola bilan. Uyingizga ketasiz. Oyijon, unaqa demang. Bo'ldi, narsalaringizni yig'ishtiring. Oyijon, unaqa demang. Boring. Yo'q, Yo'q, oyijon, bo'ldi, tuhmat ko'p qilyapti gapiring. menga. Oyimnikiga ketmayman. Bolalarimni olib qolaman, o'zingiz yo'qolasiz. Yo'q, oyijon, unaqa demang. Bu xo'jayinimiz-ku. Faqat xotini shunaqa qiladi. Ayub yaxshi ko'radi Kamol aka. Siz erim bilan yuryapsiz deb ishxonada janjal qiladi. O'zidan o'zi Abobajonga bo'lmaydi. ham tuhmat qilgan-ku, oyijon. Ha, shu ayol. Rayhonga ham shuni tuhmat Rayhonga ham shu qilganmi? tuhmat qilgan, oyijon. Men yurmayman u bola bilan. Yo'q, Ishxonadagi xo'jayinimiz. Men hali buni bilmagandim. Shularmidi Rayhonga tuhmat Shular, qilgan? oyijon. Men hozir ko'rsataman-da bularga, to'xtab turing hozir. Suv. Ha, ichasanmi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Boshqa ichmaysanmi? Men ichib qo'yaveraymi? Ha, mayli. Shuni deb ham janjal bo'lmasin, a? Meni suvim deb, a? Dadamni palatalarga olib kiring. Senga turish mumkinmi? Faqat qattiq harakat qilmasangiz, tursangiz bo'ladi deyishdi. Bo'ldi. Aravacha olib kelaymi, a? Xo'p. Hozir. Alo. Kamol aka, Oh, nima qilardingiz kelib? Tabriklayman deb. nima bo'ldi? Tinchlikmi? Singlingiz bilan xotiningiz kelib, uyimizda rosa to'polon qildi. Qaynonamni yonida rosa sharmanda qildi. Qaynonam endi tinch qo'ymayman deyaptilar. Oxirigacha yetaman deyaptilar. Rayhonam shu xotiningizni deb ketib qoluvdi. Esingizda bo'lsa. Hozir men o'zim gaplashaman. Seni boshqa bezovta qilishmaydi. Iltimos Kamol aka. Aytib qo'ying ularga. Boshqa bizni bezovta qilishmasin. Xo'p. Bo'ldi, xavotir olma. O'zim gaplashaman. Boshqa bezovta qilmaydi seni. Xo'p, rahmat. Xo'p. Xo'sh. Marhamat. Qani? Sekin. Sekin. Ana bo'ldi. Endi qani ketdik. Ehtiyot bo'lamiz. Xo'sh. Hoppa. Bu yoqqa.
Qayoqqa ketyapsizlar? Dadasini yoniga. Dadamni ko'rib chiqishim kerak. Ular ertalab chiqib ketib bo'ldilar. Narsalarni ham yig'ishtirib ketdilar. Qayoqqa ketadilar? Bilmasam, uyga ketgandirlar. Sizlarga chiqish mumkin emas, kiringlar. Yo'q, qayoqqa ketadilar? Bo'ldi. O'zingni bos. Bo'ldi. Siz dadam bilan gaplashmaganmidingiz? Gaplashganman. Nimaga Bo'pti, ketadilar? Yur, ke palataga kiraylik. Bo'ldi. Koridorga chiqmanglar. Xo'p. Nimaga xayrlashmay ketadilar? Layli, seni pulingni xotinlari olib ketgani uchun sen bilan ko'rishga uyalgandirlar. Bo'ldi, yig'lamagin. Men aytgandim. Xayrlashib keting dedim. Endi erkak kishi uyaladi-da. Men ham uyalgan bo'lardim. Qizimni ko'ziga qaramasdim. Baribir bir kun keladilar. Ko'rding-ku? Seni tuzalishing uchun qancha harakat qildilar. Bo'ldi. Yig'lama. Yur, ovqatlanamiz. Qani? Xonaga kiramizmi? Yuroqqa. Asabiylashyapman. Asabiylashurmagin. Uf, nimaga bizani peshonamizga faqat shunaqa yer yozilgan ekan-a? Akam tuppa-tuzu yurgandilar-ya. Iflos. Qara, o'ynashi bo'lib chiqdi-ya. Men endi homilador bo'ldim. Men erim o'zgaradi degandim. Qanaqa qilib chidash mumkin-a? Boshim otilib ketay deyapti. Bu bolani orqasidan yig'laverib ko'z yoshim ham qolmadi. Sora, chidamasdan boshqa ilojimiz yo'q. Nima qilay, Etin opa, nima qilay? Ertaga bu meni erimni tortib oladimi? Bolam otasiz qoladimi? Qo'ysin-chi. Balki anu kichkina bola Kamol akam o'g'lidir-a? Jinnimisan, umuman o'xshamaydi-ku. Sap-sariq bo'lsa. Kamol akam o'g'li emas. Opa, qo'yib berishingiz kerak edi. Tegmasligingiz kerak edi, opa. Bashetimga yetdi. Do'pposlab sochlarini yurib maza qilishim kerak edi. Alamimni hech shundan olishim kerak edi. Keyin ertaga Melisa xonada o'tiramizmi? Oyimga aytaman. Kechki payt chaqiradilar-da, uydan haydab yuboradilar. Ha. Keyin shu xotinnikiga ketsin-a? Sora, g'alatisan-a? Na issiqqa ko'nasan, na sovuqqa. Yoki chidab yasha. Yoki umuman ajrash. Senga qo'shilib men ham tentayman. O'zimni muammolarim yetmayotgandek. Ana, o'zlari qotdilar. Alo. Hoy, Iflos. Qayoqqa borib to'polon qildilaring? Aka, men sizni sochingizni bittalab yulaman, bilasizmi shuni? Ey, nimalar deyapsan? O'zi bitta bolani yo'qotdingiz. Endi bunisini ham shunaqa qilmoqchimisiz? Necha yilda erishdinglar, aka? Tupoy. Bu o'ynashim emas, ishxonamdagi ishchim. Nimaga tushunmaysanlar? Menga qarang, aka. Ishxonadagi ishchini uyiga borib tabriklaysizmi?
Qayoqqa borib tabriklashim kerak unda? Qayoqqa? Ishxonaga borib tabriklang. Kelsin ishxonangizga. Yoki odam jo'nating. Xohlaganimni qilaman, sen aralashma. O'ynashingiz-da, kiromadingiz uyiga. Qaynonasi bor ekan. Qanaqa o'ynash? Nimalar deyapsan, ey? Bas qilsang-chi. Hali men uni erini toping. Qarab turing, ajratib yuboraman. Qachon to'xtaysiz o'zi, qachon to'xtaysiz? Erini top, ajrat. Keyin men uylanib olaman. Jonimga tegdilaring. Voy, plos. Jin ursin bularni. Nima dedilar? Nima hali ko'rsatib qo'yaman o'sha akamga ham, o'shanisiga ham. Opa nima dedilar o'zi ayting? Eriga borib aytaman, o'sha xotinni ajrashtirib yuboraman desam, ajrashtir borib uylanib olaman men deydi. Of! Nima bo'ladi endi, nima qilaman ayting? Charchadim bu odamdan. Of! Of! Jinoqsa hammasini. Jonimga tegib ketdi. Bu erkak zoti tinch yurarmikin? Menga qara, hozir akam ishxonasiga boramiz. Akamni ham, agar o'sha qiz bo'lsa, o'sha qizni ham sharmandasini chiqaramiz. Birinchi navbatda akammi? Agar bilib qo'ying, o'sha qiz bilan yashaydigan bo'lsa, akangizni ham yoqaman, uni ham yoqaman. Unga ham emas, menga ham emas. Yur akam ishxonasiga boraylik-da, akamni sharmandasini chiqaraylik. Ifloslar. Yuring. Qarab tursin hali. Meni bilmasa ko'r bo'ladi u. Xotin do'stiga yurishini ko'rsatib qo'yaman. Yurumsoq. Yaxshimisiz? Kechirasiz, akam qayerdalar? Shu yerda edilar, o'zlarining xonalarida. Aha, xo'p. Shahnoz uyiga nega bordilaring? Bizdan so'rayapsizmi? Nimaga bording deb bizni so'roq qilyapsizmi? Kimdan so'ray? Biz sizdan so'roq qilishimiz kerak. Siz nimaga uni uyiga gul ko'tarib boryapsiz, a? Menga qara, o'zingni bos. Jim bo'l. Nimaga gul olib Sharmanda qilmalaring meni bu yerda. Bo'ldi. Bo'ldi. Ikki o'yin ham yoqib yuboraman. Bolasini o'ylasangiz bo'lardi. Hech bo'lmasa bolangizni o'ylasangiz bo'lardi, aka. Bu jinni axir seni kallang bor-ku. Meni ham kallam joyida, buniki ham. Insofingiz bormi? U ishchi meni o'rtamizda hech narsa bo'lmagan. Qanaqa ishchi? Ishchi bo'lsa shu yerda bo'ladi, ishxonada bo'ladi. Nimaga adatyapsiz sizni? Kichkina bola. Nima uchun adadiyapti? Nima uchun telefoningizda uning rasmlari bor? Nimaga video jo'natyapti? Nima deganing bu? Kim u? Kim u? Kim? Bo'ldi qil, Sora, bo'ldi qil deyapman. O'zingni bos. O'zingni bos. Uyalyazgina. Qachongacha siz uni qo'ymaysiz? Ikki o'yindan benzin quyib yoqib yuboraman, shuni bilib ol. Eshitdingmi? Voy, bu yoqqa o'tlaring. Nima baqir-chaqir qilyapsizlar? Katta xolingning uyimi? Akam o'ynash topib olib ishchi bilan yurgan ekan. Sekinroq gapir. Bor uyingga ikkala o'ynam. Ketlaring bu yerdan. O'zim gaplashaman. Yaxshilab gaplash bu bilan. Nimalar bo'lyapti? Bularni tomi ketgan. Bular bo'lmasga rashk qilib Shahnozni uyiga borishibdi. Birinchi marta emas bu. Mayli. Erkakchilikda bo'lib turadi. Shahnoz bilan oramizda hech narsa yo'q. Uni o'zing kelishib olasan xotining bilan. Sen bilan o'zi anchadan beri gaplashmoqchi edim. Xo'p. Tepani bo'shatib qo'y. Nimaga, tinchlikmi? Tinchlik. Sotmoqchiman. Men hozir bo'shata olmayman, 1-2 oy vaqt ber. Vaqt yo'q, ertaga bo'shat. Habib, men joyni pulini 2 oy oldindan berib qo'yganman. 2 oy? Bergan bo'lsang ham bo'shatasan. Qaytarib olasan o'sha pulingni. Men qaytarib olmayman. Menga kamida 2 oy kerak. Bu joy menga hozir kerak.
Men senga ertaga bo'shatib qo'y dedim. Tushundingmi? Habib, men pulini oldindan berganman. Yetadimi? Ortig'i bilan bo'ldi. Yig'ib ol pulingni. Yegim kelmayapti. Yeysan. Ozgina yegin. Qani? Ana. Barakalla. Ana. Adichi. Ana. Ko'rding? Qanaqa shirin ovqat qilarlar ekan. O'zlari kela olmasalar ham taksidan chiqazib yuboribdilar. Qo'llari dard ko'rmasin. Qani? Ana. Sevinch yaxshi qiz ekan. Baxtni qarang. Akangiz Sevinch bilan uchrashtirdi. Siz bilan meni. Kasalxona emas, baxti uy ekan deb bo'lmasam. Mayli. Uyonichi o'zi. Rostdan ham ruhiy kasalxona emas-da. Baxt uyi deb yozib qo'yish kerak. Bilasizmi? Hayotimda gohida o'ylanib qolaman. Kasallarimga qarab havasim kelardi. Dardi yo'q. Muammosi yo'q. Bittasi ertalabdan kechgacha qo'shiq aytsa, bittasi raqsga tushardi. Ishxonamni sog'indim. Tuzalsang chiqasan. Tuzalishing uchun esa ovqat yeyish kerak. Ana. Hozir. Akam. Alo. Ali, Aka, assalomu alaykum. yaxshimisan ukam? Yaxshi, rahmat. Ali, yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Keyin bergan ovqatni yeyapti. Ha, yaxshi. Agar Layli yaxshi bo'lsa, bugun uyga kelgin. Oyim yana xavotir olmasinlar. Oyim muhlatib, sekin kelaversan yana xotining oldiga. Xo'p bo'ladi, aka. Birovga o'taman. Bo'pti, baraka top. Xo'p. Senga akam salom aytdilar. Akangizmi? Meni yoqtirmanglar, akangiz. Nima deganing? Unaqa dema. Sen reanimatsiyada yotganingda har kuni akam yonimda bo'ldilar. Akammi shunaqa ko'rinishlari. Lekin akammi ko'ngli toza. Biz uchun qara, domla olib keldi, turib berdi. Akamda akasi yo'q. Bor. Akangizdan zo'r bor. Kim? Siz? Va nihoyatdan olding-a? Qani ol. Ovqat yeyishlaring ham shirin, ay. Uyilga tushib ketardi. Sevasan-a meni? Nima aytish qiyinmi? Ha, eringman-ku. Men senga necha marta aytdim sevaman deb. Sevmayman. Chunki menga uzr taqmadingiz. Ana bo'lmasa. Bo'ldi. Sen tuzalgin, men uzing taqaman. Ha, uzingni olib kelaman deyish yerda shunaqa taqmayman-ku. Romantika bo'lish kerak, gullar, butun umr esda qolish kerak.
Bo'ldi. Yo'q, yemayman, bo'ldi. Ye. O'ylab ko'r. Yo'q. Yeb qo'y. Kuch bo'ladi. Siz yemaysanmi? Pomidorga kech bo'lmasam? Yo'q. Borib qoling. Bo'pti, o'zim yeb qo'ya qolaman. Xo'p. Rahmat. Qo'lingda yesang bo'lmaydimi? Qo'lda yemaydimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Onajonim. Va alaykum. Yoqimli ishtaha. Uying borligi esingga tushdimi? Nimaga oyi? Kelyapman-ku. Meni bolam borligi esimdan chiqdi-da. Tarvuz yeb qo'ydik. Senga qoldirmadim. Aka, rahmat. Keling, Mayli. Shart emasdi lekin. Ovora qilib qo'ydim-da siz ekan-ey. Meni kechiring. hech qisi yo'q. Rahmat. Bor bo'ling, sog' bo'ling. Oyi. Shunaqa gaplaringiz bor, bilaman, lekin meni jon dilingizdan yaxshi ko'rishingizni ham bilaman. Xotam o'rtog'ing yaxshimi? Kim? Xotam. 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 Ancha yaxshi, zo'r. Salom ayt sizga. Ali aka, o'tiring. Mayli, yaxshi o'tiribman. O'tiring. Mayli, qo'ymadingiz. O'tir. Boringizga shukr, keling, rahmat. Shirin tarvuz ekan-a? Zo'r. Bormadingmi? Ha. Bugun borganim yo'q edi. Yaxshidir, bilmadim.